Assalamu alaikum. Hamaga ko'rin yaptimi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malatsi. Assalamu alaikum. Yaxshi eshitilyaptimi ovoz? Ovoz yaxshi eshitilyaptimi? Ovoz bormi hammada? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Demak, hammada yaxshi eshitilyapti. Bugungi darsimizni sizlar bilan boshlaymiz. Ovozingiz. Sizni ko'rganimdan behad xursandman. Rahmat azizam. Men ham xursandman sizlarni ko'rganimdan. Guruhda ko'pchilik yig'ilmadi. Buni sababi kecha tayyorgarlikni ko'rmaganlaringiz, afsuski. Kecha tayyorgarlik ko'rishlaringiz kerak edi. Va mana shuning uchun bor yo'g'i 72 ta odam kira oldi. Mana biz 18 minut kutdik. Bugungi dars 18 minut kech boshlandi va 18 minut kutganimiz bilan yana 10 minut oldindan berganmiz silkani. Shunga qaramasdan mana 70-71 ta odam kiribdi. Demak, qolganlar Eho bilan kelyapti ovozingiz. Aha. Hozir ko'ramiz, nega eho kelyotganini. Hozir ko'ramiz. Eho bormi haliyam? Bizda yaxshi, Nazir va Dilfuzada. Ha, go'zal, bizda eho emas. Bizda yaxshi. Ha, Bizda zo'r, menda yaxshi. Malatsi. Eho yo'q menda. Aha. Ovozingiz yaxshi kelyapti. Aha. Bo'ldi. Unaqada men sizlarni tushundim. Demak, eho mandan emas, chunki men hozir operatorlarga ham yozdim. Operatorlar ham eho eshitmayapti. Demak, eho sizlardan bo'lishi mumkin, tekshirib ko'ringlar. Chunki mana boshqalarda eho yo'q ekan. 72 ta o'quvchi kirdi. Eho yo'q, to'g'rimi? Azizlarim, bilasizlar, bizni maktab onlayn maktab. Onlayn maktab degani nimani anglatadi? Onlayn maktab degani mana sizlar nariyoqda, men ekranda bu tomonida video kamera bilan dars beraman. Bu onlayn maktabda beriladigan darsliklar. Allohga beadad shukrlar bo'lsinki, hozirgi kunda O'zbekistonda hattoki institutlarda ham onlayn darsliklar berildi. Bu barchasi bo'lgan karantin hisobiga bo'ldi, lekin har bir narsada biz o'zimiz hal qilamiz, yaxshi tomonni ko'rishni yoki yaxshi emas tomonini ko'rishni. Karantin bo'lib, biz onlayn chiqishni, onlayn darsliklarni yana ham chuqurroq o'zlashtirdik va yana ham chuqurroq tushunib yetdik. Buning uchun haqiqatdan ham karantinga rahmat aytishimiz kerak. Chunki bugungi kunda butun dunyo, hattoki 3-chi olamlar ham bugungi kunda onlayn nima ekanligini tushunib yetishdi. Chunki odamlar, insonlar
karantin hisobi institutlar, maktablar, katta sınıflar darsliklarini onlayn'da o'tkazdirishni boshlashdi. Shuning uchun mana juda ko'pchilik onlaynga kirdi. Juda zo'r siz bilan ko'rishib turganimga shukronalik keltiraman ustozjon. Azizlarim, biz sizlar bilan darsni boshlaymiz. Kirolmaganlarga zapis bor. Albatta zapisda ko'rasizlar. Zapis bo'lyapti, zapisda yoqqanman. Albatta zapisda ko'rasizlar. Demak, bugungi darsni sizlar bilan boshlaymiz. Men bugungi darsni juda ham yaxshi ko'raman. Sababi bu darsliklar, bu bugungi darslik hech qachon o'zgarmaydi. Birinchi darslik har doim menda faqat bitta dars beriladi va sizlar ham bu darslikni bugun tushunib yetasizlar. Nega men bu darsni aynan birinchi darsliklarim qatoriga qo'shaman va nega beraman? Hattoki treningimda ham men o'ylaymanki, biz alifboni o'rgangan vaqtimizda biz oldin harflarni o'rganamiz, to'g'rimi? A, B, V, G harflarini o'rganamiz. Xuddi shunga o'xshab bugungi darslik xuddi alifbo. Ya'ni biz harflarni o'rganmasdan turib o'qishni bila olmaymiz. Harflarni o'rganmasdan turib yozishni bila olmaymiz. Shuning uchun avvalambor lug'atni o'rganish kerak. Harflarni o'rganish kerak deb o'ylayman. Va men har safar birinchi darsligimda o'sha lug'atni, o'sha tushunchani onga berishga harakat qilaman. Sizlar mana bu yerda o'tirgan aziz insonlar barchalaringizda ong bor. Xuddi shunday menda ham ong bor, to'g'rimi? Ongimiz bu xuddi yosh bolaga o'xshaydi, juda ham qaysar. Har bir narsani ko'rsatib, his qildirib, tushuntirish kerak ongga. Shunda ong tushunadi. Inson yillar mobaynida qay bir dastur orqali hayot kechirishga o'rgangan. Xuddi shunday siz ham, xuddi shunday men ham, to'g'ri, bugungi kunda menda dasturlar aktiv o'zgaradi va men bu dasturlarni aktiv o'zgartiraman. Lekin ko'p insonlar aktiv o'zgartirishni, dasturlarini o'zgartirishni bilishmaydi va shuning uchun hayotlari bir xillikda ketadi. Bir xillikda ketgan hayot bu bitta dasturda ishlayotgan hisoblanadi. Inson haqiqatdan ham men o'ylaymanki, bu mening shaxsiy fikrim. Men o'ylaymanki, inson dasturlar orqali hayot kechirsa, demak u qay bir tomonlama robotga o'xshaydi. Faqat robot bilan insonni farqi, inson juda ham murakkab robot hisoblanadi. Shuning uchun olimlar bugungi kungacha insonni qay darajada murakkabligini tegiga yeta olmagan. Inson ham xuddi shunday ong osti dasturlari orqali hayot kechiradi. Robotlar ham ularga joylashgan dasturlar orqali hayot kechirishadi. Inson ong ostidagi dasturlarini tug'ilganidan hozirgi kunigacha yig'adi, to'playdi. Ya'ni ong osti dasturlari insonni hayotini boshqaradi. Ya'ni inson hayotida bo'ladigan barcha narsalar hammasi bizni ong osti dasturlarimizdan kelib chiqqan bo'ladi. Hayotda boy, badavlat bo'lish, hayotda sog'lom bo'lish, hayotda yaxshi turmushga chiqish, yaxshi oila qurish, yaxshi farzandlarga ota-ona bo'lish, bular barchasi bizni hayotimizga keladigan holatlar va hodisalar bizni ong osti dasturlarimizdan tashkil topgan bo'ladi, tarkib bo'ladi. Va men sizlarga hozir buni tushuntiraman. Qanday etib bizni ong osti dasturlarimiz bizni hayotimizni yaratishini sizlarga tushuntiraman. Bizni ong osti dasturlarimiz juda ham ajoyib bo'ladi. Inson o'zi ong ostidagi dasturlarini o'zi bilgan va bilmagan holda yuklaydi. Ya'ni sizlar ham xuddi shunday o'zingiz bilgan va bilmagan holda ong osti dasturlaringizni yuklaysiz. Men sizlarga hozir buni tushuntirib beraman. Biz chuqur xayol surib o'tirgan vaqtimiz, ya'ni inson ongli ravishda, biz sizlar bilan bugun inson ongli ravishda qanday etib ong osti dasturlarini olishini o'tamiz va ruhiy, chunki ong osti dasturlar
ongli ravishda olinadi va ruhiy ravishda olinadi. Ruhiy ravishda olingan ongosti dasturlar bu bizni DNKmizga, bu bizni ruhiy olamimizga bog'liq bo'ladi. Lekin shunga qaramasdan inson tug'ilibdiki, bu dunyoga kelibdiki, hozirgi yoshigacha olgan dasturlari barchasi bu hayoti davomida hayotiy dasturlar hisoblanadi. Lekin bular ham vaqt o'tishi bilan ong ostiga o'tadi va ong osti dasturlariga aylanadi. Xuddi shunday, hozir atrofingizga qarang. Kelinglar, hozir sizlar bilan 1 minutga ko'zimizni yumamiz. Va o'z hayotingizni tasavvur qilasiz. Borligicha hech narsani o'zgartirmang. Chunki mana qaranglar, hozir sizlar o'zlaringiz bilan ishlayapsizlar. Men sizlarni hatto ko'rmayapman. To'g'rimi? Sizlar meni ko'ryapsizlar, lekin men sizlarni ko'rmayapman va men sizlarni hatto tanimayman. To'g'rimi? Shuning uchun hozir siz men sizga aytgan narsani emas, o'zingiz xohlagan narsani tasavvur qilsangiz, siz o'zingizni o'zingiz aldagan hisoblanasiz, shifoladim. Kelinglar, o'zimizni aldamaylik va hozirgi bor narsani tasavvur qilaylik. Mana hozir mening hayotim qay tarzda. Mana shu mening hayot tarzim. Mana shu mening oilam. Mana shu mening turmush o'rtog'im. Mana shu mening davlatim. Mana shu nima bo'lsa o'shani tasavvur qilasiz. Mana shu mening insonlar bilan kommunikatsiya, munosabatlarim. Mana shu mening tashqi muhit bilan munosabatlarim. Mana shu mening bor pulim, davlatim. Mana shu. Va mana shu haqiqat hisoblanadi. To'g'rimi? Bu har bir insonning o'zini haqiqati. Endi o'zingizga savol bering. Men mana shu yerda nimani o'zgartirmoqchiman? Bu sizning savolingiz. Sizni shaxsiy savolingiz, sizni hayotingizga to'g'ri keladigan shaxsiy savolingiz va bu savolga faqatgina siz javob bera olasiz. Qo'shningiz emas, onangiz emas, otangiz emas, faqatgina siz. Shunday ekan, o'zingizga o'zingiz savol bering. Men nimani o'zgartirmoqchiman? Javob oldilaringizmi? Javob olgan bo'lsangiz, javobni yozing. Nimani o'zgartirmoqchiman? Men nimani o'zgartirmoqchiman? Malatsi, rahmat avadi. O'zgartirmoqchi bo'lgan hamma javobimni oldim. Malatsi, men o'zimni o'zgartirmoqchiman. Malatsi, ha, men o'zimni va munosabatlarimni ekan. Malatsi, o'zimni. Men hayotimni 180 gradusga o'zgartirmoqchiman. Ruhiy potensialimni. Malatsi. Kun tartibim, butun yashash tarzim, malatsi. Hayotimni, xarakterimni, uyimni, o'zimni, ishimni, munosabatlarimni, hayotimni yana ham yaxshi tomonga o'zgartirmoqchiman. Malatsi. Malatsi.
Baxtga to'la hayot qurmoqchiman. Malatsi. Albatta, bu istaklaringiz barchasi amalga oshishiga siz loyiqsiz. Men bu gapni har doim aytaman va har doim aytganman. Har bir inson bu dunyoda baxtli bo'lishga, baxtli yashashga, o'zi xohlagan hayotni kechib o'tishga loyiq. Va bizga bunday imkoniyat berilgan. Va bu imkoniyatdan foydalanish juda ham muhim. Bu imkoniyatdan foydalanish uchun biz oldin kelinglar tushunib yetaylik. Bizni hayotimiz, hozirgi hayotimiz. Buni ko'ryapsizlarmi? Qancha narsani o'zgartirishingiz kerak ekan. Uy, mashin, munosabatlar, ortiqcha vazn, davlat, pul. Bular barchasi siz hayotingizda o'zgartirishingiz kerak bo'lgan narsalar. Ya'ni bor nimani ustidan ishlash. İşleydigan narsalaringiz bor degani bu juda ham yaxshi çünkü menda ham bor işleydigan narsalar butun umur bu maktab hisoblanadi. Biz bu dunyoga kelar ekanmiz, bu dunyoda yashar ekanmiz, biz mana shu maktabni yashab o'tishimiz kerak va bir sinfdan ikkinchi sinfga o'tishimiz uchun biz o'zgartirishimiz kerak avvalambor o'zimizni. Lekin biz o'zimizni o'zgartira olmaymiz qachonki qachon bizni ong osti dasturlarimiz o'zgarmasa. O'zgartirishimiz mumkin 1 2 3 4 ta harakat qilinadi va oxiri ong osti charchab qoladi deb shu bilan harakat qilinmay qo'yadi, o'zgarish bo'lmay qoladi. Bitta qadam oldinga tashlanadi va to'xtab qolinadi yoki orqaga ketib qoladi. Buni sababi nimada? Buni sababi men boya aytganimdek, bizni ong osti dasturlarimiz noto'g'ri ekanligida. Noto'g'ri desam adashgan hisoblanaman, chunki noto'g'ri dasturni o'zi yo'q. Har bir dastur o'sha vaqtga, o'sha muhitga, o'sha zamonga to'g'ri bo'lgan. Lekin hozir zamon o'zgardi, dunyo o'zgardi, insoniyat o'zgardi, hattoki inson energiyasi, inson energetikasi o'zgardi. Xuddi shunday ong osti dasturlari ham o'zgarishi kerak. O'zgarmasa biz bu dunyoga, bu muhitga, bu zamonga mos bo'lmaymiz. Mos bo'lmaganimizdan keyin tabiiyki bu dunyoda, bu muhitda, bu zamonda yashash biz uchun oson bo'lmaydi va biz o'sib, ulg'ayib hayotimizni yaxshi tomonga o'zgartirishni o'rniga orqaga qarab ketishni boshlaymiz. Shifoladim. Endi qaranglar, bu dasturlar o'zi qayerdan kelib chiqyapti? Ko'pchilik bugungi kunda juda ham moda bo'ldi. Bugun butun dunyo gapiradi. Ong osti bloklari, ong osti dasturlari, ong osti to'siqlari va bu bor narsa, bu haqiqat. Bugungi kunda psixosomatikadan, NLP'dan, theta healing'dan, psixologiyadan, parapsixologiyadan bu so'zlar, bu gaplar juda ko'p kirib keldi inson hayotiga. Va bu nimani anglatadi? Nima bu o'zi dastur? Qayerdan kelyapti bu dastur? Inson chuqur xayol surib o'tirgan vaqtida biz o'zimiz. Sizlarda ham hayotingizda bo'lgan bo'lishi mumkin, hammaning hayotida bo'lgan bo'ladi xayol surish. To'g'rimi? Xayol hamma suradi. Chuqur xayol surib o'tirgan vaqtingizda sizni ongingizda obrazlar aylanishni boshlaydi, tasavvurlar. Obraz tasavvurlar, ya'ni chuqur xayol surib o'tirganingizda e'tibor berganmisiz shu narsaga? Balkim siz tushunmagan bo'lishingiz mumkin nima bo'layotganligini. Lekin siz biron bir insonni eslasangiz, sizni qalbingizni og'ritgan biror bir insonni xayol surishni, o'ylashni boshlasangiz, siz o'zingiz bilmagan holda uni hattoki o'sha kuni qanaqa kiyimda ekanligini eslay olasiz. Kiyimda bo'lganligini eslay olasiz. Hattoki o'sha kuni uni yuzi qanaqa holatda bo'lganligini eslay olasiz. Ya'ni chuqur xayol surib o'tirganda sizga obrazlar kelishni boshlaydi. Kuzatganmisizlar? Kim shu narsani kuzatgan? Obrazlar. Mana yaxshi emas holat ko'proq esda qoladi, chunki yaxshi emas holat og'riq olib keladi va mana shu og'riq qalbida bo'ladi va mana shu qalbdagi og'riq ko'p insonlarni xayollarida obrazlarni yaratilishiga olib keladi. Qanday obrazlarni kuzatgansizlar? Men uzilib kelyapti.
Manda bu gel, man kuzatganman. Manda bu gel. Malatsi. Men hayol. Manda bu gel. Yani obrazlar kelganini manda hatto hissiyotlargacha. Ana ko'ryapsizlarmi? Yani obrazlar kelganini, obrazlar kelishini siz bildingiz, angladingiz, chuqur hayol surganingizda obrazlar paydo bo'lishini, obrazlar paydo bo'lishini tushunib yetdingiz. Mana shu obraz, bu nima bu? Tasavvur. Hayol surish bilan tasavvur bitta narsami. Xuddi shunday. Qachonki biz chuqur hayol surishni boshlasak, bizga tasavvurlar kelishni boshlaydi. Biz buni anglashimiz mumkin, biz buni anglamasligimiz mumkin. Anglashimiz mumkin, anglamasligimiz mumkin. Kuzatuvchan inson bo'lsa, agar u kuzatsa, u anglaydi shu vaqtni o'zida tasavvur qilayotganligini. Ya'ni ong ostingiz tasavvur qilyapti. Ongingiz emas, ya'ni siz emas, ong osti tasavvur qilyapti. Shu onda o'zida o'sha obrazlar qayerdan yaratiladi? Obraz qayerdan keladi? Obraz tasavvurdan keladi. Va mana shu tasavvuringiz sizni ong ostingizda yashaydi. Mana shu tasavvur o'sha dasturlar hisoblanadi. Ya'ni mana shu tasavvurlar, o'sha og'riqlar, o'sha negativ emotsiyalar, shularni bari sizni ong ostingizdagi dasturlaringiz hisoblanadi. Endi e'tibor bering. Tasavvur qayerdan keldi? Obraz qayerdan keldi? Obraz hayol surmaydigan odamni o'zi yo'q. Hamma hayol suradi. Biz bilgan, bilmagan holatda hayol suramiz. Fikr, biz fikrlayapmizmi? O'sha fikrimizni o'zi xayolimizga aylanadi. Biz buni kuzatishimiz mumkin, biz buni kuzatmasligimiz mumkin. Fikrlamaydigan odam yo'q, hattoki men fikrlayman. Tushuntiryapmanmi? Hamma fikrlaydi. Har bir inson fikrlaydi va mana shu fikrlashingiz mana shu xayol bo'ladi. Xayolingizga aylanadi va mana shu xayolingiz obrazlarni yaratadi, tasavvurlarni yaratadi. Mana shu tasavvurlaringiz, mana shu siz ong ostingizda yaratgan tasavvurlaringiz, mana shuni o'zi sizni programmalaringiz, ong osti dasturlaringiz hisoblanadi. Va mana shu dasturlarni qayerdan keldi? Bizni fikrlarimizdan, bizni xayollarimizdan, bizni xayollarimizdan, bizni fikrlarimizdan keldi. Bizni fikrlarimiz, bizni xayollarimiz qayerdan keldi? Qayerdan keladi fikr xayollar? Fikr xayollar bizni tug'ilganimizdan hozirgi kunimizgacha eshitgan va ko'rgan narsalarimizdan bo'ladi. Biz nimani eshitganmiz? Nimani eshitamiz? Va biz nimani ko'ramiz? Ko'rgan va eshitgan narsalarimiz bizni fikrlarimizni, bizni xayollarimizni, xayollarimizdagi obrazlarni, obrazlardagi tasavvurlarni, tasavvurlar ong osti dasturlariga, ong osti dasturlari esa bizni hayotimizni yaralishiga yaralishida juda katta rol o'ynaydi. Siz demak shunday ekan. Demak siz ko'rgan va eshitgan narsalaringiz vaqt o'tishi bilan ong osti dasturlaringizga aylanar ekan, nimani ko'rib, nimani eshitayotganligingizga e'tibor berganmisiz? Nimani ko'ryapsiz? Ko'zingizni ochganingizda nima ko'ryapsiz? Eshitadigan narsangizni elakdan o'tkizdirganmisiz? Nimani eshityapman men? Mana shu eshitadigan narsa meni ong osti dasturim bo'lsa va meni hayotimni ertaga yaratsa, men hozir mana shu narsani eshitishim kerakmi? Savol berganmisiz o'zingizga? Ya'ni butun hayotiy borligingiz
İnsonda butun hayotiy borligi, insonni fikr, hayollari natijasi bo'lsa, insonni fikr hayollari, insonni ko'rgan va eshitgan narsalari bo'lsa, siz nimani ko'rib, nimani eshitayotganligingizni anglaganmisiz? Elakdan o'tkazdirganmisiz? Men hozir nimani eshityapman? E'tibor berganmisizlar, bir xil seriallar bo'ladi, kinolar bo'ladi. Insonlar o'sha serial, o'sha kinodagi aktyorlarni hayotini hissiy tarzda yashab o'tadi. Hissiy degani bu yanayam chuqurroq degani. Ya'ni fikr, hayol, tasavvur obrazdan ham chuqurroq degani. Yanayam chuqurroq. Yig'lab o'tasizlar o'sha aktyorlarni hayotida. Sizlar yaşab o'tasizlar o'sha hayotni aktyorlar bilan birgalikda. Kuzatganmisizlar? Va shu onda o'zida o'sha dasturlarni siz ong ostingizga joylayotgan bo'lasiz. Ularni aytgan gaplarini eshitgan holda, ularni hayotini ko'rgan va kuzatgan holda. Xuddi shunday ko'chada yuribsiz. Tashqarida yuribsiz. E'tibor bering-da, siz insonni yaxshi tomonini ko'rasizmi? Yoki yomon tomonini ko'rasizmi? Qaysi tomonni ko'rasiz? Mana siz xohlagan insoningizni hozir tasavvur qiling. Xohlagan farqi yo'q. Birinchi qaysi inson kelsa, o'sha insonni tasavvur qiling. Va men shu insonni yaxshi xislatlarini ko'ramanmi yoki yaxshi emas, yomon xislatlarini ko'ramanmi? Savol bering-da o'zingizga. Men qaysi tomonni ko'raman? Va agar siz yaxshi tomonni ko'rsangiz, demak sizni ong osti dasturlaringiz yaxshi dasturlar. Agar siz yomon tomonni ko'rsangiz, demak sizni ong ostingizda yomon dasturlar, yaxshi emas dasturlar. Va mana shu yaxshi emas dasturlar sizni ong ostingizda yashab turib, boshqa insonni yomon tomonini ko'rishga olib keladi va men ko'zim bilan ko'rgan narsaga meni ongim ishonadi. Meni ongim ishongan narsa meni ong osti dasturim bo'ladi. Meni ong osti dasturim meni hayotimni yaratadi. Endi boyagi birinchi tasavvurni tasavvur qilib ko'ring. Hayotingizdagi o'zgarishlarni. Men nimani o'zgartirmoqchiman deb savol berdingiz. To'g'rimi? Endi o'sha narsani tasavvur qilib ko'ring. Nimani ko'rdingiz? Yaxshini ko'rdingizmi, yomonnimi? Endi e'tibor bering. Endi e'tibor bering. Men boya aytganimdek, hozir ham aytganimdek, 80-90% inson yomon tomonini ko'radi. Meni aldab ketmasmikan bu hozir? Menga biron bir yaxshi emas narsa qilmasmikan bu hozir? Ko'p insonlar yaxshi tomonni ko'rmaydi, yomon tomonni ko'rishadi. 80-90% insonlar yomon tomonni ko'rishadi. Bunga sabab bizni ong osti dasturlarimiz. Va biz o'z hayotimizni ko'rganimizda, o'z hayotimizda o'zgartirish kiritishni ko'rganimizda, biz hayotimizni yomon tomonini tasavvur qilamiz. Tushunyapsizlarmi? Misoliga puli ko'p bo'lishini istagan odam ko'zini yumib, men qayerda o'zgartirish kiritmoqchiman degan vaqtida ong osti tasavvuri pulini yo'qligini ko'rsatadi unga. Ya'ni minus tomonni, yomon tomonni ko'rsatadi. Turmush o'rtog'i bilan munosabatlarini yaxshilamoqchi bo'lgan inson ko'zini yumib, men qayerda o'zgartirish kiritmoqchiman deb o'ziga savol berganda turmush o'rtog'i bilan negativ munosabatlarini ko'radi. Yomon tomonni ko'radi.
Tushunyapsizlarmi? Ya'ni siz yaxshi tomonni ko'rdingizmi? Yomon tomonni ko'rdingizmi? Bu sizni ong osti dasturingiz. Hozir siz aytishingiz mumkin, ko'pchilik tan olmaydi. Va tan olmasligi bu inson tabiatiga xos. Bu inson tabiati, bu yerda yaxshi yoki yomon deb bo'lmaydi. Siz tan olmas ekansiz, sizga hech kim yordam bera olmaydi. Tan olish uchun oldin ko'ra olish kerak. Ko'ra olmas ekansiz, tan olmas ekansiz, sizga hech qanaqasiga yordam berib bo'lmaydi. Chunki yo'q narsaga qanday yordam berib bo'ladi? Tan olinmagan bu yo'q deyilgan hisoblanadi. Ya'ni yo'q. Yo'qmi? Demak, men uni qanaqasiga o'zgartiraman? U yerda hech narsa yo'q-ku. U yerda tan olish yo'q-ku. Tushuntirdimmi? Agar sizlarda menda ham bo'ladi, hozirgi kungacha ham bo'ladi. Lekin men o'tirib, ongimga tushuntirib, ongim bilan ishlashni o'rganganman va men sizlarga shu narsani o'rgatmoqchiman. Lekin buni o'rganishdan oldin biz tan olishni o'rganishimiz kerak. Chunki alifbo lug'at harflardan boshlanadi. Va mana shu harflar tan olishdan boshlanadi. Ya'ni men tan olaman o'zim mana shu negativ tomonni ko'rganimni. Men negativ tomonni ko'ra olayotganligimni tan olaman. Va men shu onda ko'zim nimani ko'ryapti? Negativni ko'ryapti. Va men shu onda ongimga, fikr xayollarimga qanaqa moslamalar yuklayapman? Negativ erimni spirtli ichimlik ichishini tashlashini ham tasavvur orqali o'zgartira olaman demak. Molodsi. Mana ko'ryapsizlarmi? Eriniz, turmush o'rtog'ingiz spirtli ichimliklar ichishini ko'ryapti. Ko'ryapti. Demak, shu narsani ko'ryaptimi? Shu narsani hayol qilyapti. Shu narsani fikrlayapti. Fikrlarida shu narsa aylanyapti. Shu narsani fikrlayaptimi? Hayol qilyaptimi? Shu narsani tasavvur qilyapti ong ostida. Shu narsani tasavvur qilyaptimi ong ostida? Demak, shu narsa koinotni tortishish qonunini ishga solgan holda hayotiga kirib kelishni boshlayapti. Ya'ni boshqa inson uni ong osti dasturini unga ko'rsatib beryapti. Boshqa inson bu turmush o'rtog'i bo'lishi mumkin. O'zini ichishi bilan, o'zini yaxshi emas xulq-atvori bilan, yaxshi emas tomonlari bilan ko'rsatyapti. Bu aks qonuni bilan tortishish qonuni hisoblanadi. Hayotingizdagi barcha narsalar sizni fikr xayollaringiz, sizni tasavvuringiz hisoblanadi. Va mana shu fikr xayollaringiz, tasavvuringiz esa koinotni tortishish qonunini, sizni fikrlaringiz va xayollaringiz aksini sizning hayotingizga tortib olib keladi. Sizning fikringiz va o'y-xayollaringiz yaxshi yoki yomonligidan qat'iy nazar, siz mana shu vibratsiyani, tanangizdagi o'sha vibratsiyani tashqariga chiqarasiz. Ya'ni yomon narsalar haqida, yomon eshitgan yomon narsalarni, ko'rgan yomon narsalarni vibratsiyasi, energetik hamma narsani o'zini energiyasi bor. Hamma narsani telefonda o'zini energiyasi bor. Bloknotni o'zini energiyasi bor. Ruchkani qattiq jism bo'lsa ham o'zini energiyasi bor. Har bir narsani o'z energiyasi bor, o'z vibratsiyasi bor. Bugungi kunda bu fan tomonidan isbotlangan har bir narsa bu energiya ekanligi. Demak, sizni fikr xayollaringiz bu kuchli energiya hisoblanadi. Va siz o'z fikr xayollaringizni yaxshi yoki yomonligiga qarab shu vibratsiyani tashqariga chiqarasiz. Yaxshi vibratsiya bo'lsa, yaxshi narsani ko'rsangiz, turmush o'rtog'ingizni ichishini emas, turmush o'rtog'ingiz sizni mehringizga zorligini ko'rsangiz,
turmush o'rtog'ingizni ichishini emas, turmush o'rtog'ingizni yaxshi tomonini ko'rsangiz, yaxshisini oshirsangiz u, yomonini yashirsangiz, shu onda o'zida to'g'ri transformatsion vaqt o'tishi kerak, ya'ni ong ishonishi kerak. Ong esa ko'rgan narsasiga ishonadi. Siz turmush o'rtog'ingizni hamma yaxshi jihatlarini ongingizga ko'rsating, faqat yaxshi tomonini. Faqat yaxshi jihatini ongingizga ko'rsating. Ya'ni yaxshi narsani ko'ring, yaxshi narsani eshiting. Bilasizlarmi, juda ajoyib inson inson bilan do'st bo'ladi. Do'st, yori, birodar bo'ladi. Bir-biri bilan juda yaxshi muomala qilib gaplashishadi va shunda bir-biriga yoqadi. Agar sal ozginagina tentak yoki ahmoqsanda deb qo'ysa, misoli, hozir misol keltiryapman, oddiy misol. Tentak ahmoq deb qo'ysa shifoladim. O'sha tentak ahmoqni biz ko'proq eslab qolamiz. Undan oldin shuncha aytilgan, kechirasizlar, asalim, jonim degan gaplarini biz eslamaymiz. Nega? Chunki biz e'tiborimizni yomon narsaga qaratishga o'rganganmiz. E'tiborimiz yomon tomonga, negativ tomonga ketishiga o'rganganmiz. Va xuddi shunday bizni hayotimizda biz yomon vibratsiya chiqaryapmizmi, negativ vibratsiya chiqaryapmizmi tashqi dunyoga? O'sha biz chiqargan vibratsiya tortishish qonunini ishga sol, bu koinotning qonuni. Tortishish qonunini ishga solgan holda tez orada bizni hayotimizga o'sha narsalar qopi bilan, vagoni bilan kirib kelishni boshlaydi. Vagonlab kirib keladi bu holatlar. Buni sababi siz vibratsiyangizga, tanangizdan chiqayotgan vibratsiyaga mos vibratsiya sizni hayotingizga keladi. Teng-tengi bilan deb shuni aytgan, ya'ni siz nimani chiqarsangiz, hayotingizga o'sha narsa kirib keladi. Sizda xafagarchilik energiyasi, vibratsiyasi chiqyaptimi? Demak, tashqi muhit sizni xafa qilishga 10 ta holatlarni yaratib beradi. Yana xafa bo'lishingiz uchun yana biron bir holat bo'ladi, yana biron narsa bo'ladi. Yana xafa bo'lishingiz uchun, yana xafa bo'lishingiz uchun siz nafrat energiyasini chiqaryapsizmi tashqi dunyoga? Tashqi dunyoda sizni nafratlantirish uchun 10 ta hodisa ro'y beradi. Ya'ni yana ham nafratingizni kuchaytirish uchun. Nega? Chunki sizdan chiqayotgan vibratsiya, sizdan chiqayotgan energiya bu nafrat energiyasi. Bu xafagarchi energiyasi. Men hozir sizlarni aytmayapman. Men hozir umumiy tushuntiryapman. Bu xafagarchilik energiyasi demak sizga kirib keladigan hodisalar, sizga kirib keladigan hayotiy holatlar xuddi shu narsa bo'ladi. Endi men boya aytganimdek, bu sizdan chiqayotgan vibratsiyalar esa sizni ko'rgan va eshitgan narsalaringiz bo'ladi hayotingiz davomida. Ko'rgan va eshitgan narsalaringiz. Endi o'y xayollaringizni kuzatganmisiz? Siz o'zingiz mana nima xayol admin nega ovozi yo'q? Malatsi. O'y xayollaringizni kuzatganmisizlar? Qanaqa o'y xayollar, qanaqa fikrlar sizdan o'tadi? Kelinglar, hozir sizlar bilan birgalikda ko'zimizni yumamiz va o'zimizga savol beramiz. Men negativ o'y-xayollar suramanmi? Fikrlar suramanmi? Yoki ko'proq pozitiv o'y-xayol fikrlar suramanmi? O'zingizga savol bering. Nima kelyapti? Nima kelyapti? Yomon xayollar. Xayollarim faqat salbiy. Malatsi. O'y-xayollarim ko'p yaxshi emas narsalar. Malatsi. Malatsi. Endi o'y-xayollar qayerdan paydo bo'lyapti? Qayerdan paydo bo'lyapti bizni o'y-xayollarimiz? Agar chuqurroq qaraydigan bo'lsak, bizni fikrlarimiz, xayollarimiz
Boya aytganimdek tasavvurlarımız bu bizni eşitgan ve ko'rgan narsalarımızdan paydo bo'ladi. Eşitgan ve ko'rgan narsalarımız qayerdan keladi? Yani siz ko'rmagan, bilmagan narsani hiç qachon hayol qila olmaysiz. Fikrlay olmaysiz. Ko'rmagan, tanimagan insoningizni fikrlay olasizmi? Hayol qila olasizmi? Bilmagan narsangizni fikrlay olasizmi? E'tibor bering-da. Ya'ni inson ongida yo'q narsani, dasturda yo'q narsani fikrlay olmaydi. Dasturda yo'q narsani hayol sura olmaydi. Chunki yo'q unda u narsa. Mana misol, agar siz papaya meva, papaya hech qachon papayani ko'rmagan bo'lsangiz, hiç qachon papayani yemagan bo'lsangiz, siz uni hayol qila olasizmi? Siz uni ko'rmagansiz. Siz uni yemagansiz. Yoki avokado. Avokadoni hiç qachon ko'rmagan bo'lsangiz, siz uni hayol sura olasizmi? Yo'q, nega? Chunki sizda bu dasturni o'zi yo'q ongingizda. Ongingizda papayani dasturi yo'q. Qanaqa tuzilishda u? Uni qanaqa mazasi bor? Uni mazasi qanaqa? Uni rangi qanaqa? Uni hatto nomi qanaqa? Ya'ni sizda nomi yo'q uni. Sizda uni rangi yo'q, sizda uni ta'mi yo'q ongingizda. U dasturni o'zi yo'q. Yo'q ekan, siz uni hayol qila olmaysiz. Siz uni fikringizda yurita olmaysiz va siz uni tabiiyki tasavvur obrazlarida yarata olmaysiz. Chunki ong ko'rmagan, bilmagan narsasi haqida fikr yuritmaydi. Shunday ekan, har bir inson fikrini va hayotida bo'layotgan hodisalar u insonning hayotiga qay darajada ta'sir qilishi mumkinligini tushunib yetishi kerak. Boya aytganimdek, radio, televizorda ko'rgan narsalaringiz ham siz o'zingiz bilmagan holda yashab o'tasiz. Hissiy yashab o'tasiz. Siz yashab o'tgan kechinmalar sizning fikr xayollaringizga joylashadi. Endi e'tibor bering. Siz hayotingiz mobaynida hozirgi kungacha nimani ko'rsangiz, bu farqi yo'q, ikkita qo'shni bir-biri bilan urush qilyaptimi? Siz shu onda o'zida dastur joylayapsiz. Palonchini turmush o'rtog'i palonchiga xiyonat qildimi, shifoladim. Siz shuni eshityapsizmi? Ana Gulnora bor-ku, ana Gulnora. Men umuman misol etib, ana Gulnora bor-ku, uning turmush o'rtog'i bor-ku, atxam. Voy, u unga xiyonat qildi. Siz shu onda o'zida eshityapsiz shu gapni. Shu onda o'zida dasturni joylayapsiz. Yoki bo'lmasam, voy, ana bor-ku, palonchi Faxriddin aka bor-ku. Ha, Faxriddin aka. Voy, mana shu Faxriddin aka bankrot bo'pti, qamalib qopti, eshitdingizmi? Eshityapsizmi? Eshityapsizmi? Elakdan o'tkizdiryapsizmi nimani eshitayotganligingizni? Ya'ni mana shu dastur hisoblanadi. Biz eshitgan va biz ko'rgan narsalar bu sizni ong osti dasturlaringiz. Hozir siz eshitgan narsa ertaga sizni hayotingizni yaratadi. Hozir siz ko'rgan narsa ertaga sizni hayotingizni yaratadi. Farqi yo'q qayerda ko'ryapsiz. Televizorda ko'ryapsizmi? Radioda eshityapsizmi? Umuman farqi yo'q. Umuman qizig'i yo'q, ahamiyatga ega emas. Ko'rdi, eshitdi, bo'ldi. Mana shu ahamiyatga ega. Fakt. Fakt bo'yicha. Siz ko'rdingizmi? Ko'rdingiz. Qayerda ko'rdingiz? Televizor, kinodan u hech qanaqa ahamiyatga ega emas. Ko'rdingiz. Siz eshitdingizmi? Qayerda, qanaqa, u hech qanaqa ahamiyatga ega emas. Bu g'ibatmidi, bu haqiqatmidi, bu rostmi, bu yolg'onmi ahamiyatga ega emas. Ahamiyatga ega narsa siz nimani eshityapsiz? Bor yo'g'i. Mana shu kirdimi quloqdan? Bo'ldi. Mana shu dasturga aylanadi ertaga.
va sizni hayotingizga shu narsalarni tortib olib keladi. O'sha narsalarga o'xshash narsalar sizni hayotingizga kirib keladi. Palonchini turmush o'rtog'i xiyonat qildimi? Voy, shunaqami ekan. Voy, shunday ekan. Siz ongli ravishda, bilmagan ravishda o'sha narsani fikrlashni boshlaysiz. Fikringizni aylantirasiz, xayolingizni aylantirasiz. Ong osti tasavvurlaringizga aylanadi borgan sari. Qancha ko'p fikr sursangiz, qancha ko'p fikrlasangiz, xayol qilsangiz, bular barchasi ong osti dasturlariga aylanadi vaqt o'tishi bilan. Endi demak, shunday ekan. Bular barchasi bizni xayollarimiz, eshitganimiz va ko'rganimiz ekan. Bizni tasavvur qil, bizni tasavvurlarimiz natijasi ekan. Xayollarimiz tasavvurga aylanyapti. Tushundilaringizmi? Ko'rdim, eshitdim, xayol surdim, fikr yuritdim. Obrazga, tasavvurga aylandi. Obrazga, tasavvurga aylangan narsa meni ong osti dasturim bo'ldi. Meni ong osti dasturim bo'lgan narsa koinotni aks qonuni va tortishish qonunini ishga solgan holda meni hayotimga yoppasiga vagoni bilan qo'shimcha vagonlari bilan birgalikda kirib kelishni boshladi va mana meni hozirgi hayotim. Endi men qayerda xato qildim? Hozir ko'pchilikka insight keldi. Ko'pchilik tushunib yetdi qayerda xato bo'lganligini va nega hayoti mana shunday ketayotganligini angladi. Va bu to'g'ri. Endi boya aytganimdek, hamma narsa alifbodan boshlansa. Ya'ni bizni tanamizda negativ vibratsiya bor, hammada bor, menda ham bor. Bor bo'lgan bo'lsa, ya'ni siz tug'ilganingizdan hozirgi hayotingizgacha, hozirgi yoshingizgacha bo'lgan narsalar sizni ong ostingizda o'z dasturini olgan bo'lsa, demak, biz nima qilishimiz kerak hozir? Negativ energiyadan, negativ vibratsiyalardan qutulishimiz kerak. Endi bizni xayollarimiz, bizni fikrlarimiz, bizni so'zlarimizga aylanadi. Va bu bizni so'zimiz bo'ladi. Nima ongimizda bo'lsa, bizni ichimizda nima bo'lsa, o'sha bizni so'zimiz orqali tashqariga chiqadi. So'z bu tasdiq hisoblanadi. Bu tasdiq, tasdiqlandi. Men shu narsani, shu gapni aytdimmi? Demak, men shu gapga ishondim. Demak, men shunga ishonaman. Men shunga ishondimmi? Demak, shu narsa menda bor. Bu narsa menda bormi? Demak, bu narsa meni hayotimga kirib kelish ehtimoli bor. Chunki meni so'zlarim, meni ichimdagi bor narsalar. Buni ko'p kuzatganman. Malatsin. Endi qaranglar. Xayollar tasavvuringizga aylansa, tasavvur qayerdan kelishini tushundik. Tasavvurni yaratish, tepada aytganimdek, siz bilgan va bilmagan narsalaringizni tasavvur qila olmaysiz. Demak, siz oldindan sizga nima kerakligini bilishingiz va tushunishingiz kerak, to'g'rimi? Ya'ni siz oldindan tushunishingiz kerak hozir. Sizda bu imkoniyat bor. Mana hozir sizlar tasavvur kuchi kursiga kelgansizlar, rit anaqasiga treningiga va mana shu tasavvur kuchi treningida sizda bunday imkoniyat bor. Nima kerakligini tushunish imkoniyati. Nima kerakligini bilish uchun, tushunish uchun boya aytganimdek negativ energiyadan xalos bo'lishimiz kerak. Negativ energiyani olib tashlashimiz kerak. Va fikr xayollarimiz tasavvurlarimizni o'zgartirgan holda biz o'z hayotimizni o'zgartirishni boshlaymiz. To'g'rimi? Ya'ni fikr xayollarimiz o'zgartirgan holda o'zimizni hayotimizni o'zgartirishni, o'zgartira olishimizni anglatadi. Boya tepada yozdilaringiz. Demak, men fikr xayollarim bilan turmush o'rtog'imni ichishdan, spirtli ichimlik ichishdan qoldirsam bo'lar ekan deb yozdilaringiz. To'g'ri. Bo'ladi. Albatta buni qila olasiz. Endi biz ongimizdagi fikrlarimiz va xayollarimizni poklashimiz kerak. Buning uchun biz o'z hayotimiz uchun javobgarlikni o'z zimmamizga olishimiz kerak.
Kimni hayatı bu? Meni hayatım bu. Kimni kulağı bu? Meni kulağım bu. Kimni közü bu? Meni közüm bu. Meni işim nima? Kimni turmuş ortağı kimge hıyanat kıptı? Meni işim nima? Kim kayarda turmaga tüşüp kaptı? Şifaladım, şifaladım, şifaladım. Yani men nimani eshityapman? Men qachonki o'z hayotim uchun javobgarlikni o'z zimmamga olsam, men eshitayotgan narsalarimga e'tibor qarataman. Men ko'rayotgan narsalarimga e'tibor qarataman. Men nimani ko'ryapman? Bu meni ko'zim va men o'zim tanlayman nimani ko'rishni. Bu meni ko'zim, men o'zim tanlayman e'tiborni qayerga qaratishni. Bilasizlar, menda Instagram bor, meni yordamchi adminim Instagramimni olib boradi. Men videolar qilib, videolarni adminimga yuboraman va adminim qo'yib boradi Instagramimga. Endi e'tibor beringlar. Admin qizim, yordamchim videolarni Instagramga qo'ydi. Biz admin bilan o'tirib kelishamiz oldin. Qanaqa video qilamiz, nima qilamiz? Bu hammasi bizda planda. Bir haftalik planni oldindan bajaramiz. Hammasini rejalashtiramiz. Rejalashtirganimizdan keyin o'sha planga muvofiq qilib videolarni tayyorlashni boshlaymiz. Va bu hammasi pashagova ketadi, qadamma-qadam ketadi. Va biz aytdikki, hozirga kelayotgan hafta energetik, chunki hozir polnoluniya bo'ldi, oy to'lishdi. Oy to'lishgan vaqti energiya juda kuchli bo'ladi. Kuchli energiya bo'ladi. Men hamma tomonni hisobga olgan holda har bir narsani yaratishni yaxshi ko'raman va energiya juda kuchli, ya'ni biz tortishish qonunidan tashqari, koinot qonunlaridan tashqari yana boshqa kuchli energiyani ishga solsak bo'ladi. Axir bu dunyoda barcha narsa inson uchun berilgan-ku. Inson foydalanishi uchun berilgan. Xuddi shunday to'lin oy, polnoluniya kuchli energetik vaqti va mana shu kuchli energetik vaqti kuchli energiyadan foydalanamiz dedik. Foydalanamiz degan holda biz videoroliklar yaratdik va biz bu videoroliklarda e'tiborni faqat go'zalliklarga qaratdik. Faqat go'zalliklarga, tabiatni go'zalligiga, yaxshi hayotdagi yaxshi narsalarga e'tiborni qaratdik va shu onda e'tibor qaratilgan joyda yaratilish bo'ladi. Biz e'tiborni qaratgan joyimizda videolarni Instagramga joylagan vaqtimizda yordamchim Ina degan qiz olib boradi. Ina videolarni Instagramga joylagan vaqt juda ko'p xatlar oldi. Va bu xatlarda juda ko'p inson men shunchalik go'zallikni ko'rmagan ekanman deb yozgan. Tushundingizmi? Ya'ni men shuncha narsani ko'rmabman deb yozgan. Siz ko'rsatgan gulni meni agarotimda to'lla, lekin men uni mana shunday ko'rmagan ekanman dedi deb yozgan. Siz ko'rsatgan dengizni men dengizni oldida yashayman. Mana shu go'zallikda ko'rmagan ekanman dedi. Bu nimani anglatadi? Bu inson yaxshi emas narsalarni ko'rishga o'rganganligini anglatadi. Shuning uchun biz sizlar bilan birgalikda hozir hamma energiya olamlarini ishga solgan holda, koinot qonunlarini ishga solgan holda, oy energetikasini ishga solgan holda biz tasavvurimizdagi ong osti dasturlarimizni o'zgartiramiz. Va biz o'zgartirganda shunday o'zgartiraylikki, o'zimizga, o'zimiz uchun qilyapmiz-ku. Biz o'zimiz uchun qilayotganligimizni tushungan holda harakat qilishimiz kerak. Ya'ni men buni o'zim uchun qilyapman-ku. Qo'shnim uchun emas-ku. Ya'ni bu menga kerak ekan-ku. Bu meni hayotimni o'zgartiradi-ku. Men kimgadir biron bir narsani isbotlash uchun emas. Men o'zimni hayotimni o'zgartirish uchun qilmoqchiman. Tayyor bo'lsalaring, plyusiklarni bosib yuboringlar. Biz sizlar bilan birgalikda hozir o'zgartirishni boshlaymiz. Tayyormisizlar? Tayyor bo'lsalaringiz plyusiklarni bosib yuboringlar. Malatsiz.
Hadisi. Demek gözlerimizi yumamız. Kulay oturup olamız. Kulay oturup olamız. Etibar beringler. Bizde biz fakat tasavvur bilan işleyimiz. Tasavvurni kimdir meditatsiya deydi, kimdir vizualizatsiya deydi. Men buni tasavvur deb aytaman. Vizualizatsiya deb aytaman. Shuning uchun lotus holatida o'tirasizlami, chordona qurib o'tirasizlami, stulda o'tirasizlami, hech qanday ahamiyatga ega emas. Menga kerakligi siz ongingizni va tasavvuringizni ishlatishingiz. Qanday o'tirishingiz menga keragi yo'q. O'zingizga qulay bo'lgan holda o'tirib oling. Sizga qanday qulay bo'lsa. Menga kerakli narsa sizni uxlab qolmasligingiz. Uxlab qolmasligingiz uchun esa siz o'zingizga qulay bo'lgan holda o'tirib oling. Bo'ldi. Sizga qulay bo'lgan holda. Demak, o'tirib olib, chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Chuqur nafas olamiz. E'tiborni faqat nafas olishga va nafas chiqarishga qaratamiz. Chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. E'tibor xayollar, fikrlar to'xtatilishini ongimizga buyuramiz. Men hozir shu onda o'z xayollarimni xo'jayiniman. Men hozir shu onda o'z fikrlarimni xo'jayiniman. Va men hozir shu onda e'tiborimni nafas olishga va nafas chiqarishga qarataman. Men hozir shu onda tanamni bo'sh holatda qo'yaman. Qo'llarimni bo'sh holatda qo'yaman. Oyoqlarimni bo'sh holatda qo'yaman. Qo'llarimni og'irlashganligini his qilaman. Oyoqlarimni og'irlashganligini his qilaman. Butun tanam og'ir bo'lganligini his qilaman. Bu uyqudan oldingi og'irlik holat, ya'ni tana bo'sh qo'yilgan holati. Qo'llarim bo'sh qo'yildi, oyoqlarim bo'sh qo'yildi. Butun tanam bo'sh holda. Va mana shu holda endi men o'z ongimga buyruq beraman. Men bugundan boshlab o'z e'tiborimni faqatgina yaxshi narsalarga qaratishni va hayotimda yaxshi narsalarni, yaxshi hodisalarni yaratishni istayman. Xayolan qaytaring. Men e'tiborimni faqat yaxshi narsalarga qaratishni va hayotimda faqat yaxshiliklarni yaratishni istayman. Har sohada yaxshilik. Har sohada omad. Har sohada faqat olg'a. Har sohada butkul g'oliblik. Agar bu davlat bo'lsa, unda men eng yaxshi davlatga loyiqman. Agar bu sog'lik bo'lsa, unda men sog'lom hayotga va sog'lom tanaga loyiqman. Agar bu munosabat bo'lsa, unda men munosabatlarda eng yaxshi insonlarga va ular bilan bo'lgan munosabatlarga loyiqman. Agar bu mening biznesim, karyeram yoki bo'lmasam, mening firmam ish faoliyatim bo'lsa, unda men bularni barcha eng yaxshilariga, yaxshi tomonlariga loyiqman. Men dunyodagi barcha yaxshiliklarga loyiqman.
Bu yaxshiliklar men hayotimga o'zim tortib kelaman. Chunki shu vaqtgacha hayotimni o'zim bilmagan holda yaratganman. Endi esa o'zim bilgan holda yaratishni javobgarligini o'z zimmamga olaman. Men o'z hayotimga o'zim javobgarman. Bu degani, men o'z hayotimni o'zim yaxshi tomonga o'zgartira olaman degani. Men o'z hayotimni eng yuqori darajaga ko'tara olaman degani. Va siz buni qila olasiz. Endi esa hozir sizning fikringizga kelishni boshlagan yaxshi emas, negativ o'y-u xayollarni xuddi sharikka o'xshab tasavvur qiling. Sharik pufakka o'xshab tasavvur qiling. Xayollaringizga ruxsat bering. Xayollar kelsin. Fikrlar kelsin. Ruxsat bering. Nima kelsa kelsin. Hozir ularga ruxsat berish vaqti. Va negativ fikrlarni, negativ xayollarni kuzating. O'zingizni bo'sh qo'ygan holda hozir nimani fikrlayapsiz? Nimani xayol qilyapsiz? Kuzating. Balkim bu munosabatlardir. Balkim bu sog'likdir. Balkim bu pul, davlatdir. Faqatgina kuzating, boshqa hech narsa qilmang. Analiz qilmang. Analiz qilishni keragi yo'q. Faqat kuzatish kerak. Va ongli ravishda qabul qiling. Bular barchasi bugungi kungacha bilib-bilmay qilingan harakatlar natijasi ekanligini tushunib yeting. Men bilmay eshitganim va men bilmay ko'rganlarim natijasi. Ularga ruxsat bering. Va ularni barchasini pufakka aylantiring. Negativ xayollar, negativ fikrlar barchasi xuddi pufaklarga aylansin. E'tibor bering, boshingizda qancha pufaklar bor? Ko'plab, yuzlab, minglab, millionlab pufaklar bor. Shariklar bor. Yuzlab shariklar, millionlab shariklar. Bular barchasi sizni negativ xayollaringiz, negativ fikrlaringiz. Bu normal holat. Bu hammada bo'ladi. Lekin endi bugundan boshlab siz o'zingiz xo'jayinsiz o'z hayotingizga va siz o'zingiz hayotingizni yaxshi tomonga o'zgartirishga tayyorsiz. Siz bunga loyiqsiz. Endi chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Va bu pufaklarni barini qo'yib yuboramiz. Ya'ni pufaklar osmonga qarab uchib ketganini tasavvur qiling. E'tibor bering bu pufaklarni rangiga. Ularning rangi xuddiki qoramtir. Rangi yaxshi emas. Qo'yib yuboring. Ushlamang, qo'yib yuboring. Pufaklar barchasi boshingizdan ajralib, miyangizdan, xayollaringizdan ajralib osmonga uchib ketganini tasavvur qiling. Minglab, millionlab shariklar. Endi e'tibor bering. Xayollar, fikrlar to'xtadi. Bu tinchlik degani. Va mana shu holatda chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Asta-sekin ko'zimizni ochamiz. Kuzata oldilaringizmi? Pufaklarni qo'yib yuborgan zahotingiz ongingizda tinchlik bo'ldi, sokinlik bo'ldi.
Kim kuzattı şu narsanı? Alatsı. Hiç kısı yok. Kim kuzata olmagan bo'lsa, bosh talab qilasizlar, yana ikki uch marotaba qilganingizda aniq his qilasizlar. Yengillik sezdim. Alatsı. Xotirjam. Yani tinchlik bo'lib qoldi. Sokinlik bo'lib qoldi. Men kuzatdim. Ha, toza oppoq tabiat qo'ynida xotirjam dam olganimni his qildim. Pufakdan keyin. Endi jimjit bo'lib qoldi hamma yoq. To'ppa to'g'ri. Mana shu sokinlik. Endi qaranglar. Mana shu sokinlik bu natija. Ya'ni biz negativ o'y-xayollarni qo'yib yubordik. Bu natija. İnsonni stres holatiga tushiradigan. Nima insonni stres holatiga tushiradi? Bosh og'riqlar. Bu nimaning natijasi? Bu nima hisoblanadi? Bosh og'riq, stres holatlari, davleniya. Hattoki davleniya. Kimda davleniya bo'lsa, mana shu davleniya ham shifolanadi. Chunki biz o'y-xayollarimiz, fikr-xayollarimiz bizni stressga olib keladi. Stres bizni depressiyaga olib keladi, davleniyaga olib keladi, bosh og'riqlariga olib keladi. Shuning uchun siz asta-sekin ongingizni sokinlikka o'rgatishni boshlasangiz, sog'ligingizda juda yaxshi natijalar bo'lishni boshlaydi. Ya'ni fikr-xayollar, o'y-xayollaringiz yaxshi tomonga o'zgarishni boshlashi bilan sizni ongingiz ham yaxshi tomonga o'zgarishni tasavvurni takror albatta. Ko'p o'ylaganimiz, ko'p negativ o'y-xayollar, ko'p negativ fikrlar boshni og'ritadi, stressga olib keladi. Va biz hozir negativni poklashni o'rganamiz bugungi darsda. Biz o'sha negativlardan ozod bo'lamiz va agar bu darslikni men aytganimdek qilsalaringiz va e'tiborni faqat va faqat yaxshi narsani kuzatishga qaratsangiz, bu degani siz mana shu o'zingizdagi sog'lomsizliklarni shifoladingiz degani. Boya aytganimdek, bu texnikani yana 3-4 marotaba qilish kerak. Minimal 3-4 marotaba. Bo'lmasam, bir kunda 3 marotaba keyingi darsgacha qilsangiz bo'ladi. Juda ham oson va yengil texnika. Menga kerakli narsa. Hozir sizlar negativ o'y-xayol fikrlaringiz, negativ so'zlaringizdan kelib chiqayotganligini tushundingiz. Endi negativ so'zlarni pozitivga o'zgartiramiz va ongimizni poklaymiz. Demak, barchangiz 100 ta negativ so'zni pozitiv so'zga aylantirgan holda gruppaga tashlaysizlar. Ya'ni negativ so'zlarni topasiz. Misoli, kasallik bu negativ so'z hisoblanadi. Shifo bu pozitiv so'z hisoblanadi. Kasal bo'ldi demasdan shifosizlandi desek biz tanamizga pozitiv vibratsiya olamiz. Pozitiv energiya olamiz. Kasalxona demasdan shifoxona desek biz tanamizga pozitiv vibratsiya olamiz. Har bitta so'zni ikki tomoni bor. Yaxshi tomoni bor, yomon tomoni bor. E'tiborni yaxshi tomoniga qaratsak, hayotimizga, tanamizga yaxshi energiya keladi. E'tiborni yomon tomonga qaratsak,
tanamızda yomon energiya keladi. Va biz tanamızdagi energiya bizni vibratsiyamizga, ya'ni tana to'lqiniga aylanadi. Va mana shu tana to'lqini bizni hayotimizni yaratadi. Demak, to'lqinlarni tana vibratsiyasini o'zgartirish tana shifosi uchun, ong shifosi uchun pozitiv so'zlardan, pozitiv ildizdan boshlanadi. Pozitiv daftarga yozibmi yoki SMS qilibmi? Albatta daftarga yozish kerak. E'tibor beringlar. Ham daftarga yoziladi, ham SMS qilib guruhga yoziladi. Nima uchun ikki marotaba? Hozir ko'pchilikni ongi ikki marotaba qilishim kerakmi deb o'ylashi mumkin. Shuning uchun sizni ongingiz o'ylamasdan oldin men bu savolingizga javob beraman. Bir marotaba daftarga yozganingizda sizni ongingiz ko'radi. Ikkinchi marotaba daftardan ko'chirib guruhga yozganingizda SMS qilib sizni ongingiz tushunadi va qabul qiladi. Bir marotaba kitob o'qiganingizda siz u kitobni tushunishingiz mumkin. Lekin u kitobni ikki marotaba o'qiganingizda siz u yerda ko'proq tushunchaga ega bo'lasiz. To'g'rimi? Xuddi shunday. Xuddi shunday. Bir marotaba daftarga yozasiz va bir marotaba guruhga yozasiz. Shunda sizni ongingizda juda ham yaxshi tushuncha bo'ladi. Yaxshi tushuncha bo'ladi. Va masalan, xiyonatni qanday yozamiz? Xiyonat qayerdan kelib chiqadi? Xiyonat qayerdan kelib chiqadi? Sevmaslikdanmi? Sevmas ekan. Sevmas ekan. Ha, negativni pozitiv qilasiz. Ruhimiz pozitiv fikrdan ruhlanar ekan. Shifosizlandim deb ko'rgandim, qanday qalbim ko'tarilgandek bo'ldi. To'g'ri, ruhimiz pozitiv vibratsiyadan ruhlanadi. Ruhimiz pozitiv vibratsiyani olganda bizning hayotimiz o'zgaradi. Ya'ni sadoqatli emas, to'g'ri, xiyonatkor sadoqatli emas, vafodor emas. To'g'ri, malatsi. Aytmoqchimanki, agar siz negativ so'zlaringizni pozitivga o'zgartirsangiz va har bitta o'zgartirgan so'zingizni o'zingiz ongli ravishda o'qib keyin pozitivga o'zgartirganligingizda siz buni ikkalasini o'rtasidagi farqni sezasiz. Va shu bilan birgalikda sizni ongingiz pozitiv emotsiyaga, pozitiv vibratsiyaga to'lishni boshlaydi. E'tibor beringlar. Har bir joyda qilish kerak. Ya'ni siz o'z hayotingizga javobgarlikni o'z zimmangizga oldingiz. Demak, qilishingiz kerak. Qilish kerak. Qilmayman, mayli bir marta qilsam bo'ladi deyishingiz mumkin. Lekin siz men uchun qilmayapsiz. Siz o'zingiz uchun qilyapsiz. Chunki bu sizni hayotingiz. Men sizga o'quv quroli beraman. Lekin uni ishlatish sizni vazifangiz. Maktabda o'qituvchi mana bu A harfi deb yozib ko'rsatadi. Lekin bu A harfini o'zingiz uyga borib yodlashingiz kerak bo'ladi. To'g'rimi? O'qish yozishni o'rganish uchun. Xuddi shunday, men sizga yo'lni ko'rsataman, lekin u yo'lni siz o'zingiz o'rningizdan turib bosib o'tishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun uyga vazifalarni sizlar men uchun emas, o'zingiz uchun qilyapsiz. Siz o'z hayotingizni javobgarisiz. Siz o'z hayotingizdagi baxtli lahzalarga, go'zalliklarga va barcha yaxshiliklarga, sog'likka loyiqsiz. Siz tushuntiryapmanmi? Shuning uchun o'zingiz uchun o'zingiz harakat qilishingiz kerak. Negativni pozitivga o'zgartiramiz. Bugungi texnikani bajaramiz va kuzatamiz. Keyingi darsgacha qulog'imga nima kiryapti? Kuzatamiz. Ko'zim nimani ko'ryapti? Kuzatamiz. O'zingizga
O'zingizga bir kunda 5 marotabagacha savol berasiz. Men hozir nimani eshityapman? Men hozir nimani ko'ryapman? Yozib qo'yinglar. Men hozir nimani eshityapman? Men hozir nimani ko'ryapman? Guruhda hamma yozadi. Ularnikini ko'rib ham yozib olsangiz bo'ladi. Chunki hamma guruhga tashiydi-ku, to'g'rimi? Hamma har xil ideyalarni guruhga yozib tashiydi. Va ular yozib tashlagandan keyin sizlar ularnikini ko'rib ham sizlarga yangi-yangi tushunchalar kelishni boshlaydi. Biringiznikini ko'rib, biringiz qilsangiz ham bo'ladi. Menga keraklisi daftarga bir marotaba, guruhga bir marotaba yozishingiz. Boshqalarni yozganini ko'rib olib, keyin o'zgartirsangiz ham bo'ladi. 100 ta bo'lmasa, 50 ta bo'lsa, boshida 50 ta, 60 ta yozing. Keyin qolganini yozasiz, yana davom ettirasiz. Shuning uchun 100 ta qilsangiz, o'zingiz o'zgarishni ko'rasiz. Endi men sizlarga bir ajoyib rivoyatni aytib bermoqchiman. Bu rivoyat Budda haqida. Buddaga bir o'quvchisi kelgan ekan. Ular Buddaga kelib, o'quvchisi aytgan ekan. Ustoz, nega inson hayotida yomon narsalar ro'y beradi? Nega inson yomon bo'ladi? Deganda, Budda aytgan ekan. Sen o'zing bilasan kimni boqishni? Har bitta insonda yirtqich hayvon bor va yaxshi hayvon bor. Yirtqich hayvon u insonda hayotini yomon qiladi. Yaxshi hayvon u insonda hayotini yaxshilaydi. Seni qo'ling u hayvonlarga ozuqa beradi. Sen yomon yirtqich hayvonga ozuqa bersang, u hayvon ertaga seni qopadi. Sen yaxshi hayvonga ozuqa bersang, u hayvon ertaga seni boqadi. Biz o'zimiz hal qilamiz qaysi hayvonni boqishni. Ya'ni e'tiborni qayerga qaratamiz? Qaysi hayvonga? Yirtqich hayvonga qaratsak e'tiborni, o'sha yirtqich hayvon o'zimizni qopadi. E'tiborni yaxshiga qaratsak, yaxshilikka. Yaxshilik bizni hayotimizni yaxshilikka to'ldiradi. Bu narsa hattoki islomda ham bor. Yelkada ikki farishta o'tiradi deydi islomda. Biri har bitta gap qilsang yo har bitta narsani aytsang, yelkangdagi farishta ikkalasi ham amin deydi. Yaxshi gapga ham, yomon gapga ham. Shuning uchun siz aytayotgan, og'zingizdan chiqarayotgan, xayol qilayotgan, fikr qilayotgan narsalaringizga ikkala farishta amin deb o'tiradi. Yaxshi tomonga e'tibor qaratdingizmi? Yaxshi narsalarni o'yladingizmi? O'zingizni foydangizga yaxshi narsalarni o'yladingizmi? Demak, siz farishtalarni amini bilan birgalikda hayotingizga yaxshi narsalarni olib kirasiz. Ya'ni yaxshi hayvonni boqdingizmi? Yaxshi hayvon sizni boqadi. Yomon narsalar haqida o'yladingizmi, fikr qildingizmi? Ikki yelkadagi farishta amin deydi, hayotingizda o'sha yomon hayvon, o'sha insonni qopadi, shifoladim. Aytmoqchimanki, hamma narsa o'zimizning qo'limizda. Qayerga e'tibor bo'lsa, o'sha yerda yaratilish. Endi juda katta kuch qachonki ko'pchilik e'tiborni bir yoqqa qaratsa, bu yerda kuchli energiya o'ynaydi. Ya'ni sizlarning energiyangiz va boshqalarning energiyasi, atrofdagi insonlarning energiyasi. Mana hozir sizlar guruhda 130 tadan oshiq odamsizlar. Va endi e'tiborni 130 ta odam birgalikda bir nuqtaga qaratsa, bilasizlarmi bu qanaqa katta kuch degani? Qanaqa katta energiya degani? Bilasiz, har bir insonni o'zining energiyasi bor. Bitta insonning energiyasi o'sha inson e'tibor qaratilgan joyda yaratish sodir etadi. Ikkita insonning energiyasi bitta insonning e'tibor qaratgan joyda yaratilish sodir etadi. Uchta insonning energiyasi o'sha inson e'tibor qaratgan joyda
uchta, ya'ni 3 karra yaratilish hosil etadi. Agar 10 ta inson bitta joyga e'tibor qaratsa, 10 karra yaratilish sodir bo'ladi, chunki har bir insonda 2 ta farishta o'tiribdi. 10 ta insonda 20 ta farishta bor. To'g'rimi? 10 ta inson yaxshi itni boqsa, yaxshi hayvonni boqsa, u yaxshilik keladi. O'zbekchilikda o'zim o'zbekman. O'zbekchilikda ajoyib narsa bor. Maqtanma. Maqtanma deyishadi. Lekin bu unchalik to'g'ri emas. Maqtanma bu qo'rquvdan keldi. Chunki maqtanma dedim sizga u kim? Demak, o'sha maqtanma degan inson maqtanishdan qo'rqadi. Chunki maqtanishdan qo'rqmagan inson maqtanadi. Yashirmaydi. Maqtaydi, o'zini maqtaydi, boshqalarni maqtaydi, natijalarini maqtaydi, u maqtaydi. Unda qo'rquv yo'q. Qo'rqqan odam maqtanmaydi. Or qiladi, uyaladi. Ya'ni men hozir maqtasam ko'z tegib qoladi. Men hozir aytsam ko'z tegib qoladi. Keyin o'xshamay qolsa-chi, keyin bo'lmay qolsa-chi, yoki men hozir aytsam odamlar ustimdan kuladi. Men hozir aytsam odamlar mazah qiladi. Ya'ni bu negativdan kelib chiqyapti. Bu yerda negativ ildiz bor. Agar siz e'tiborni negativ ildizga qaratsangiz, sizning hayotingiz ham negativda bo'ladi. Shuning uchun bugungi darslikdagi tushunchalaringizni nimani tushundingiz, nimani angladingiz va sizda bo'lgan eng kichkina o'zgarishni, eng kichkina minimal o'zgarish, yaxshi o'zgarish e'tibor beringlar. E'tibor qayerga qaratilsa, o'sha yerda yaratilish bo'ladi. Eng minimal yaxshi o'zgarishni albatta guruhda bo'lishinglar. Sabab sizni yozganingizni siz o'qiysiz, ongingizga ko'rsatasiz eng kichkina natijangizni. Ongingiz ko'radimi? Ikkita farishta amin dedimi? E'tiborni yaxshi tomonga qaratdingiz. Sizni natijangizni yana 10 ta o'quvchi o'qiydimi? Ya'ni sizni natijangizga yana 10 ta o'quvchi e'tibor qaratadi. Ya'ni sizni natijangizga 10 karra natija keladi. Yana 10 karra. Agar sizni natijangizni 100 ta odam o'qisa, 100 ta energiya keldi. Ya'ni 100 karra ko'payadi. Men shu vaqtgacha o'quvchilarimni mana shu usulda juda katta natijaga olib chiqqanman. Oddiy usul. Oddiy usulda. Agar sizlar hayotingizda katta natija bo'lishni istasangiz, albatta kichkina natijani ko'ra oling. Ko'ra oling shu natijani. E'tiborni kichkina natijaga qarating va albatta kichkina natija bilan bo'lishing. Qancha ko'proq odam bilan bo'lishsangiz, shuncha ko'proq natija sizga keladi. Tashqariga natijani berdingizmi? Tashqi olam sizga aks qonuni, tortishish qonuni bilan birgalikda shu natijani tortib keladi. 10 karra, 20 karra. Shunda maqtansa bo'laveradim. Mana qarang, maqtanish deganda ko'pchilik tushunmaydi. Ya'ni yolg'on deb gapiradi. Bu negativ energiya. Rostni gapiringlar. Rostni. Chunki siz men uchun qilmayapsiz. O'zingiz uchun qilyapsiz. Shuning uchun eng kichkina natijani ham rostini gapiring. Rost gapirilganda bu maqtanishga kirmaydi. Bu yaxshi natija bilan bo'lishishga kiradi. Ya'ni bu yerda maqtanish yo'q. Maqtanchoqlik qachon ko'p yolg'on gapirilsa, u maqtanchoqlik bo'ladi. Ya'ni meni tan olinglar, meni tan olinglardan kelib chiqadi. Bu yerda chuqur qarasangiz, negativ ildiz bor. Sizga negativ ildiz keragi yo'q. Siz maqtanmang. Siz eng kichkina bo'lsa ham ijobiy natijangizni ko'rsating. Va biz sizni o'sha ijobiy natijangizga yana ham energiya yuboraylik. Ko'proq energiya yuboraylik. Toki 10 kishiniki, 20 kishiniki, 50 kishiniki qo'shilsinda natijangiz yana ham ko'paysin. Men va'da beraman sizlarga, agar bir oy muddat ichida meni aytganlarimni barchasini qilsangiz, hayotingiz eng yaxshi tomonga o'zgaradi.
Men va'da beraman. Chunki men shu vaqtgacha kuzatuvlarim natijasida men o'zim amin bo'lganmanki, men har bir berayotgan darsliklarim, har bir berayotgan texnikalarimni har biriga men ishonaman. Qattiq ishonaman. Chunki meni hayotimni o'zgartirdimi? Meni shogirdlarimni hayotini o'zgartirdimi? Sizlar ko'rib turibsizlar meni shogirdlarimni. Meni mijozlarimni hayotini o'zgartirdimi? Men 7 yildan beri odamlar 8 yil bo'ladi yaqinda. 8 yildan beri odamlar bilan ishlayman. Mijozlarimni hayotini o'zgartirdimi? Demak, siznikini albatta o'zgartiradi. Albatta. Shuning uchun uyga vazifalarni albatta qilinglar. Men sizlarga qanday tushuntirgan bo'lsam, xuddi shunday qilinglar. O'zingiz istaganingizdek emas. Men tushuntirgandek. Chunki buni siz o'zingiz uchun qilasiz, men uchun emas. Meni hayotim yaxshi tomonga har kuni o'zgaryapti. Men har kuni o'zgartiraman hayotimni yaxshi tomonga. Sizlar ham o'zgartiringlar, chunki bunga loyiqsizlar. Albatta, albatta guruhda savol berishingiz kerak. Iltimos, e'tibor beringlar. Savolni meni lichkamga bermanglar. Chunki menga juda ko'p savollar keladi va men hatto ko'rmay qolaman sizlarni savollaringizni, hatto javob bera olmay qolaman. Shuning uchun men o'zim chalkashib ketaman. Ertalab Telegramimni, WhatsAppimni ochsam, qarshi bo'lib ketadi, to'lib ketadi savollar. Har xil hamma yozadi. Shuning uchun men ko'rmayman hattoki. Yoki chalkashib ketaman. Shuning uchun menga ham noqulayliklar tug'dirmagan holda o'zingizga ham ustoz e'tibor bermadi, ustoz menga qaramadi degan fikrlardan o'zingizni ham xalos qilgan holda, chunki bu negativ fikrlar. Savollarni guruhga yozing. Guruhga yozganingizda savollarni oldiga men sizga hozir ko'rsataman guruhda sizlarga meni ismimni yoniga shtrudel, ya'ni sabachka qo'yib yozsangiz, men sizni savolingizni tezda topa olaman. Va sizning savolingizga javob bera olaman. Savollar faqat darslik bo'yicha beriladi. Shaxsiy savollar faqat konsultatsiyada yoki sessiyada muhokama qilinadi. Darslik bo'yicha savollaringizga men barchasiga javob beraman. Darslikdan tashqari savollarga javob berilmaydi. Chunki u savollar konsultatsiyada yoki sessiyada ishlanishi kerak. Har birimizni hurmat qilgan holda, chunki sizning savollaringiz muhim. Darslikni tushunishingiz uchun savollar muhim. Men haqimda ma'lumot butun internetda bor. Men haqimda barcha ma'lumot internetda bor. Internetdan o'qisalaringiz, Google'da Taliya Xalaba deb yozsalaringiz, saytlarim, hamma narsam bor. Men ochiq insonman. Hech narsani yopib yurmayman. Demak, azizlar, bugungi texnikalar qilinsin, bugungi texnika qancha ko'proq qilinsa, shuncha yaxshi. O'zimizga o'zimiz savol beramiz har kuni. Men shu onda nimani eshitibman? Men shu onda nimani ko'ryapman? Bir kunda 5 marotabagacha shu savolni o'zingizga bering. Malatsi. Malatsi. Demak, keyingi darsda sizlar bilan uchrashguncha o'rtada malohat trenerim, mani o'quvchim sizlarga dars beradi. Ajoyib darslik tayyorlayapti. Malohat, shuning uchun albatta kelinglar malohatni darsiga ham. Rosa harakat qilib yotibdi. Sizlarga roza-i Ramazon kunlari ajoyib sovg'a tayyorlagan. Shuning uchun u sovg'adan ham foydalaninglar. Sizga berilyaptimi? Olib qolinglar.